assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga ku osmasi haqida ma'lumot berib o'tamiz demak ku osmasi ta'sir qilishiga ko'ra ya'ni farmakologik xususiyatiga ko'ra modda almashuvini yaxshilovchi va aminokislota va oqsil jarayonlarini normallashtiruvchi dori vositasi hisoblanadi uning tarkibi aminokislotalar yig'indisidan iborat vosita bo'lib dori shakli infuzion ya'ni eritma osma 250 ml, ya'ni flakonda chiqadi kuamin osmasini qo'llanilishi birinchi tabiiy og'iz orqali ovqatlanish iloji bo'lmagan bemorlarda parenteral oziqlantirish uchun venadan sekin asta yuboriladi ikkinchi oqsil yetishmovchiligida qo'llaniladi uchinchi aminokislotalar almashinuvini va miqdorini normaga keltirish uchun qo'llaniladi keyingisi operatsiya vaqtida qon ketishda va bundan tashqari kuyish holatlarida travma holatlarida qo'llaniladi va oxirgisi inson charchagan holatda va kam kuchlilik holatlarida kuamin osmasi qo'llaniladi demak qo'llash usuli va dozasi kuniga bitta flakon eritma venaga tomchilatib sekin yuboriladi bolalarga pediatr maslahatidan keyin qo'llang demak ku amin osmasini nojo'ya ta'sirlar birinchi ko'ngil aynishi qusish holatlari kuzatilishi mumkin va bundan tashqari vena ichiga tez yuborganda yurak ya'ni tez urishi va bosh og'rig'i kuzatiladi qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar preparatga nisbatan allergik reaksiya bo'lganda qo'llash mumkin emas bundan tashqari metanol bilan ya'ni zaharlanganda mumkin emas va aminoa almashinuvi buzilganda mumkin emas va og'ir buyrak yetishmovchiligida kuamin osmasini qo'llab bo'lmaydi demak kuamin osmasi haqida qo'shimcha ma'lumotlar kuamin osmasini homiladorlik va emizish davrida shifokor maslahati bilan qo'llaganingiz ma'qul keyingisi vena ichiga sekin va tomchilatib yuborish lozim va bundan tashqari 18 yoshdan kichik bo'lganlarga shifokor maslahati va retseptsiz qo'llamang demak do'stlar kuamin osmasi haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling